Qanchadan bo'ldi qo'zilar? 11dan. Bu ne, opalari Moskvaga ketganmi, Rossiyaga? 11 mingdan. Mana voy. Qadamjoy rayonining Bayamon Botir mol bozoridan sizlarga qisqacha baholarni ko'rsatishga harakat qilaylik. Bu eski Xalmiyon bozori. Mana ho'kizlarni ko'rsatib qo'ysanglar. Bu ho'kizlar 270 mingdan so'rayotibdir. Qarasangizlar, o'ta semiz, o'ta son boqilgan ekan. Hozir qolganlarini da sizlarga ko'rsatamiz. Mallar yaxshi, ko'p, tug'anlar. Bugun 26 iyun, kunga juma, berekeli juma kuningizlar muborak bo'lsin. Ушул базарда элдер кызып соода болуп атканы, бул жакта кой, эчки, кочкор, багылган малдар баары ушунча мал базар кызып аткан учуру. Азыр сиздерге чыгып эшиктен болгон соодаларды ошол жактан тартып көрсөтөлү. Кочкорлор канчадан болду? 20. 21'den. 21ден. 42 миң болуптур эки кочкор. Козулар канчадан болду? 14,5. 14,5дан болуптур. Эркек козулар, а? 41 миң болуптур. Мына бул эмне? Кочкор экен. 165. 165 миң, жалгыз өзү 165 миң. Канча болду бул? 16. 16 миң. Рахмат. Канчадан болду булар? 105. 105 миң экөөбү. Мынажын. 105 миң экөөбү. Канча болду бул? Канча? Канчадан болду кочкорлор? 26 mı? 26дан. 100 миң болуптур ушу. Балалуу канча болду? 160'ga verilmez. 160га берилбеди. Баласы ургач экен, 160га берилбептир. Канчанчы баласы экенин сурап. Канча болду бу торпок? Өгүз. 112 миң. 112 миң. Бул ала канча болду? 109 миң. Эне бала канча болду, эне бала? 56. Баласы өгүз экен. Канчадан болду экен торпоктор? 72'de. 72ден. 72ден болуптур ушул үчөө. 72ден. Мына канча болду мына? 74төн. Мына экөө экен, а? 74төн. Канча болду мына өгүз? 64, а? 70. А, 74. Э, мына кочкорлор канчадан болду, кочкорлор? 28, 28. 28ден болуптур. Э, мына козулар канчадан болду? Козулар, аке. Козулар канчадан болду? 16'da. 16дан болуптур. Козулар канчадан болду, аке? 4'e 53. Төртөө 53. Болду өгүз? 109 миң. 109 миң ушул. Торпок канча болду, аке? 54. 54. Мына козулар 13төн болуптур. 13төн. Күндө канчалык көрүнүп атат сиздерге? Канча болду бул? 85 миң. Эркек экен. Козу канча болду? 16 миң. Эркек. Аргач экен. Кочкор канча болду, эке? 32. 32? 32 миң. Канча болду бул? 70. А, 170. Багылган семиз. Бул эне бала канча болду? Билбейт экен. Э, мына козулар канчадан болду? Канчадан болду? 17 миңден. Бу торпок канча болду? 85. Ургач, а? Боло турган энчи бап. Канчадан болду? 118ден. Ошондой болуп калабы? Мына эне бала 140 болуптур. Канчанчы баласы экен бул? 140 миң. Мына сары кочкор канча болду? 28. 28. Мына караларчы? 41 миңден. Бул канча болду? 85. Өгүз, торпок. Өгүз, нопасча. Эркек канча болду? 11. Козулар канчадан болду? 14. 14 миң, а? 13. Канчадан болду? 15 200. 15 200. Мына кичинекей козулар канчадан болду? 7200дөн, э, бар экени 7 миңдиктер. Наркылар канча болду? 25 экөө, а? А, 23. Баракасын берсин. Бул канча болду, бул кочкор? Канча болду? 16'da. 16дан. Бул афган кочкору канча болду? 25'e verilmez. 25ке берилбептир. Уруктук экен. Тай канча болду, тай? 69. Бул эмне бул? Эркек экен, мужик дейт. Кочкор канча болду, эке? А, сатылып атыптыр. Канчадан болду бул кочкорлор? Канча? 45 миң. Козулар канчадан болду? 11. 11 миңден. Үчөө, а? Канча болду бул? Канча болду? Karat bulay. Э, бул козулар канчадан болду? 11'de. Э, бунун апалары кака, Россияга кеткенби? Канчадан болду булар? Канчадан болду? 24 миң. 24 миңден болуп тур ушулар. Бу теке канча болду? 19 миң. Молодец. Эне бала канча болду? 65 миң. Канчанчы туышы? Канчанчысы? Бул өгүздөр канчадан болду? Бир жылга берип коюң. Канчадан болду? 248. Канча? 248. 20. Экөө 40 болуптур, а? Ургач койлор. 20 миңден. Бу секирген козу канча болду? 14. 14 миңдик. Секирет го диртилдеп. Колдон келишинче тарттык, эгер жаккан болсо лайктан басып, каналга катталып кетиңиздер. Эгер жаккан болсо кийинки базарларда тартышка аракет кылабыз.